Efirde aman aman tongi ko'ngilochar dasturi barchangizga xush kayfiyat hamroq bo'lsin. Bugun bizning mehmonlarimiz esa nafaqat sahnada, nafaqat ijodda, balki hayot yo'llarida ham hamisha bir-birlariga mehr ulashib, bir-birlarini qo'llab-quvvatlab barchamizga o'rnak bo'lib kelayotgan ustoz san'atkorlarimiz O'zbekiston xalq artisti Lutfulla aka Sa'dullayev hamda Gulchehraxon opa Sa'dullayevalar. Assalomu alaykum. Xayrli tong, xush ko'rdik sizlarni. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Havasim keladi har doim. Ko'z tegmasin. Sizlarga o'xshab yurish bizlarga ham nasib etsin. Lutfulla aka, Gulchehra opa, endi biz ko'p marta eshitganmiz, lekin baribir ham tinglagimiz keladi. İlk bora ko'rishganingiz, bu mehr uyg'onganmi ilk ko'rishda bir-biringizga yoki balki kimdir sababchi bo'lganmi? Yana bir bor shuni eslasak. Teatrga kelishimdan boshlab bosh qahramon rollari menga topshiriladigan 64 yılda Nikolay Vladimirovich Ladigin mannan Uyghur bilan Otello'nu koygan Hamza teatrida şu adam Polat qanday toplandı Nikolay Ostrovskiy Как закалял Сталина koydu. Şunda Pavka Korchagin rolünü menge verdi. Endi ozg'in bize, kelishgan bize, xayrli ikkalamiz Gorkiy parkiga boramiz, tansa plashchatkasi bor. Har kuni bo'lmasa ham 3-4 kunda bir boramiz, raqsga tushamiz. O'zi raqs yaxshi ko'radi. Ham teatralni institutda xoreografik kursok ochilgan. Mana shu vechernikni ochishgan. Shunga xoreografik kursokka ham qatnaganman. Endi yablochkaga o'ynashim kerak. Yablochkaga o'ynashim kerak. Men bolalarning ichida hammasidan durust raqs tushganligim uchun endi o'shani qo'yib berishgan tushganman. Spektaklni 8-9 10-chi sinf o'quvchilari ko'p ko'rardi. Albatta, 8-9 10-chi sinf qizlari yaxshi ko'rib qolishardi. Menga ayniqsa yag'ichga yoqib qolgandi. Mana men emas. Pavka Korchagin yaxshi ko'rib qolishardi. Qahramonda. Eh, яблочко, куда ты котишься? Ко мне в рот попадёшь и не воротишься. Эй, та-та-пам. Shunaqa chechotkalarda o'ynardilar. Shunaqa qilib juda qiziq bo'lgan bir kun maktabdan tushgan bizlar shu spektaklga. O'z xohishingiz bilan men majburlab borishgan, bizni majburlab borishgan. Yo'q. Majburlab, u paytda qanaqadir o'z xohishimiz bilan, lekin bir tomondan diktant, insholar yozardik shu spektakllar bo'yicha. Endi o'sha paytning qizlari boshqacha bo'lgan ekanda, iboli, xayoli, birinchi o'rinda hayotini. Xuddi shu go'zalxonda ko'rdim mana shuni. Boshqa ancha unutib yubordim. Mana shu qizimda ko'rdim de, shu qizim ko'rsatuvini olib yurganlar deydim. O, o'sha paytdagi menga o'xshagan, boshqa o'sha zamonning qizlarida o'xshagan ibo ichki hayo bor ekan shu qizda dedim. Rahmat. Darhol yoqib qoldi. Qarang. Ana shundan keyin bordik-da, yuraklarim qanaqadir duk-duk-duk qilib o'tirdi. Spektakli ko'rdim de Pavel Korchaginga hali aytganlarda platonikki oshiq bo'lib qoldim. O'zim bilmagan holda. Hali qahramonlarni sevib qolasiz chunki 16-17 yoshda qanaqadir romantika kuchli bo'ladi. Romantika degan o'lgur o'lmas ekan. Menda hali ham bor. Shu romantika shu yoshimda ham tark etmagan. Shunda yoqib qoldilar. Anaqa Pavel Korchagin chechotkalarni chiyaptilar, yablochkani etyaptilar de. Shu nazarimda Lutfulla aka o'ynamayapti. Haqiqiy shu olamga kirib qoldim-da. 3 kun 4 kundan keyin chidolmadik. Hamma qizlar yig'ildik-da. Xat yozdik. Xat yozdik-da. Endi men ichida sardori bo'lsam kerak-da. Ko'proq endi menga, boshqa qizlardan qizg'anganman. O'z qo'lim bilan yozib, sizdagi aktrisa bo'lishni juda havas qildim. Nima maslahat berasiz? Bering maslahatlaringizni. Men ham aktrisa bo'lgim kelyapti. Ungacha shifokor, huquqshunos bo'laman dedim chunki tog'alarim huquqshunos bo'lgandi. Yo'q, keyin o'sha xatni yozib bo'lib oxiriga yozdilar. Drama to'garagida Abdulla Nabiyev qo'yishyapti. Men Masuma Jo'rabayevaning rolini o'ynayman. Vaqtingiz bo'lsa kelib ko'rsangiz. Ana eslarda ekan, men esimda yo'q. Men o'shaning uchun men sraz bo'lib oldim. Qo'yilma, davom eting. Endi shunaqa qilib aytgandan keyin spektaklga kelib orqadagi qatorda burchakka o'tirib oldi. Ko'rmasin. Kelib ko'rsangiz, baho bersangiz, menga maslahat bersangiz degan gap bor edi.
Kegin egin bir payet ikinci korunuşta da kara mağazdan kiyen kız çıraylı yine başları da dopları yugurup sahneye çakır çukur kılıp çıkıp kirip geldiler. Ve rolünü cüde çıraylı oynadılar. Tamam bu günden kigin ben sekin arkadan kirip vardım. Grimiyor neyimiz var. Anaka kiyinim almıştıradırken yakam sahne. Şutki şunu da zeneden kurtarılık kendimde Gülçer'e çıkıp kaldı. Şunu da görüşümle. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yedi Gülçer'e han dedim. Kurdum spektakliyiz. Mane hiç kanaka yardımım kereyemez. Siz maşında aktrisi bolasız. Zor aktrisi bolasız. Desem şunu da bana karadı de. O kırıl dedi. Pasta grimiyorlu kim grimlen artık kim ki yedik önce. Şu da çükür atı zırada tap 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 çükür atı de. Hurre! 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 Bir gıbarlık de balalar. Şundan ki gün, iki yıl ki gün ben anna kadı gördüm. Tiyatr sanatı aligahı gün, Yadgar İnistitü'ye kırgeni borgen de. Hayırlayan bardı. Gülçer'e eşiğini aldı turgen eken. İki cimette hoşanda gördüm ben. Bir cimette kan da salam bergen olsa, kuddu şunda salam bergen. Assalamu aleyküm. Değil bize kırk getirdi, kırkken dakika Yadgar etti ki cüde iffetli kızdı, cüde terbiyeli kızdı. Kani indi bana şunda şeyinim bu seydi. Digen de bana koyunumdan kişilerse ötmedi. Ben şimdi akıllı bir nekin, Sadıla'nın arka olup bize rol verdi. Türkman adibi Hıdır Direyev kısmat romanı asosunda üç kısımdan ibaret. Kısmat televizyon spektakli, Ubay etti. Ubay Burhanov davra bulgan. Rasa tiyatr rivojlangan. Bolalar redaksiyasi edim. O'quv redaksiyasi da ham, qishloq xo'jaligida ham, boshqa-boshqa boshqa yoshlarda ham, yoshlikda. Hammasida faqat spektakl qo'yilardi. Ana shunda 4 ta juftlikka bitta rol berilgan ekan, uzuk jamoal. Biz oxirida turib biz. Mirzo Xitrahimov, yana kimdir deya diktor. İkinci grupta Hocakbar Nurmatov, Gülçehra Cemilova. Üçüncü grupta Saida Yunusova, yine kimdir kine stüdyodan? Törtüncüsü bize ilk kelamız. Bize ilk kelamızı çakırıp, o şattem uçuruşkanımızda, huddu oşa salam. Şimdi o çıraşı galatı bugün, yakışı isim gibi söylediler. Haligi, merdiko için yazgın hatım, haligi için lütfüleki saklap koyduler. 50 yıl ötü. Lekin oşa balalar için bugün, poçirkta yazılgan xat haliyam qalblarda ham qo'llarda ham turibdi men qo'l qo'yib. 52. Keyin bir kun chaqirishdi-da Damira pa degan bir ajoyib ayol bor, umrlar ziyoda bo'lsa shu yerda ishlaydilar, Qurbonova. Menga aytdilarki, Gulchehra shu uzuk jamoaga juda ko'p anaqa qizlar keldi, yigitlar. Kelasanmi sinovdan o'tishga? Mabodo o'tmasang xafa bo'lishing mumkin. Voy, Damira pa dedim. Sodalini qara. Endi 17 yoshlardagi qiz menga televizorning ichini o'zini ko'rish baxt-ku dedim. O'tishim shart emas dedim. Borib ko'rsam bo'ldi dedim. Bordim, ko'rdim. Keyin bir xonada juda bir salobatli keksa odam o'tirgan ekanlar. Oxiratlari obod bo'lsin Sadilla Anarqulov. Qizim, sen uzuk jamoalni mana shu monologini ko'chirib ol. Tez hozir ko'rasan 4 ta 5 ta odam hozir o'zida sınavdan o'tasila, ko'ramiz, o'tasilami yo'qmi. Ko'chirib oldim, hali ham yodimda. O'zing jamoal go'zal gullar teribsan deydi yigit Berdijon. Siz uchun degan so'zlari yozib tayyorlab o'tirsam bir payt eshik taqilladi. Eshik taqilladi, yozib bo'lgan ekimda kim ekan deb qaraysimday qarasam tutfulaka kirib kelyapti. Kelishgan. Chiroyli. Hozir odamlar ali Hindistonning shohruh xonini qanaqa sevadi qizlar. O'shunaqa-da hamma faqat men emas. Butun maktabdagi qizlar, sinfimdagilar shunday ko'rdim-da g'alati bo'lib qoldim. Bildirmadim, qizardim, oqardim. 4 tami 5 ta o'tkir, o'tkir juda o'sha zamonni ziyoli odamlar o'tiribdi. Probadan o'tkazishyapti. Tugashi bilan bo'ldi, bo'ldi. Ikkalovingiz o'tdinglar deyishdi. Tamam bo'ldim. Bu yerda keyin 4 kun живой ketdi televizorda. Butun 3 kun, 3 seriyali juda katta. Живой ketdi-da. Keyin butun O'zbekistonda shov-shuv bo'lib ketdi. Birinchi videofilm.
oxirgi seriyasida bo'lmasa hech esimda yo'q Uzuk Jamol alvido deb o'zini suvga tashlaydi. Tashaganda baland stanokdan tashagandan matras sop qo'yishgan. Matrasdami kovush, eski kovush, kambag'allik qizi lekin husunda yagona go'zal qiz bo'ladi. Uni boyni o'g'li o'g'irlab ketib juda baxtiqaro qiladi. Ketdim bu dunyoda menga hayot yo'q ekan deb o'zini suvga tashlaydi. Shu matrasga tashaganimni bilaman, kovushimda mana shunday mix bor ekan, oyog'imga kirib ketdi. Matraslar, kovushlar qon bo'lib ketdi. Lekin menga sezilmadi. Sezilmadi, qarang san'atni sehrli kuchini. Qanaqa bo'lmasa san'at qatta deysiz 17 yoshlar qizchada. U yerda bo'lgan muhabbat haqiqiy muhabbatni o'ynaganman. Men rol o'ynamaganman u paytda. Haqiqiy muhabbatni shu Berdiga, Pavel Korchaginga, Lutfulakaga atab, lekin taqdirni qarang, taqdirni bor. Lekin uni dardini, muhabbatni qadrini, haqiqiy muhabbatni, vafodorlikni ana shu rol orqali bergan. Oyoqlarim qonab ketdi, lekin xursand bo'ldim. Butun Toshkentda duv-duv gap bo'lyapti, butun yog'ini o'zingiz. Hamma teatrlar buni ishga taklif qildi. Hattoki Anijon Toshmatovmidilar? Turg'un Alimatovmidilar? Ha, Anijon Toshmatov. Anijon Toshmatov. Razo Hamrayev. Radioga kelgin deganlar. Radioga ishga olmoqchi bo'lganlar, maqomga. Qo'shiq aytasan, qo'shiq ovozim yo'q desa, men o'zim repetitsiya qilaman, ovozing chiqadi, chiroyli ovoz. Chimkent rus drama teatri taklif qilgan. Va Toshkentdagi hamma teatrlar taklif qilgan. U birontasiga ham bormagandi, yosh tomoshabinlar teatriga o'sha kollektiv bilan birga o'ylagan ishim. Asha Lutfulakam ishlaydigan joyda ishlayman deb umrbod mana 50 yil qolib ketdim o'sha yerda birga ishladik. Bizani yutug'imiz ikkalamiz bir-birimizga mos partner bo'lganmiz. O'sha spektakllarda ham bosh rollarni birga o'ynaganmiz. Teatrda hamma rollar bizaniki bo'lardi. Hozir biz endi pensiyaga chiqib, bu yoqqa ketganimizdan keyin sal yayrab qoldik. Mana birga rollar o'ynagansizlar-ku, ijodiy jarayonda bu bir. Shu jarayonlarda ham bir-biringizni arazlashib, hech urushib qolgan paytlaringiz ham bo'lganmi? Shunday holatlarda ham nega shunga qaramadingiz? Endi bo'lgan, bo'lgan o'g'lim-ku, bo'lgan. Endi bu hayot, hamma narsa bo'ladi. Juda chiroyli sulu tarelkada ketmaydi. Bo'lgan bir kuni nimada o'ynayapmiz? Abdulla kechi Bahodir o'ynaydigan rol nima edi? Olov qalblar. Katta-katta g'iro g'irangilarni yosh tomoshabinlar bo'lsa ham o'ynaymiz. Abdullani bular o'ynadilar deyman, men uni sevgilisi Nargizani o'ynadim. De, undan oldin nimagadir tortishib qoldik-da, arazlashib qoldik. Arazchi ekanman. Arazlanib qoldik. A o'tda Romeo va Juliettani ikkalovini duet sahnasi bordi, bir-biriga aytadigan so'zlari, balkondagi sahnasi. Shuni o'ynashimiz kerak. Endi gaplashmayapman o'zimcha, araz qildim, gaplashmayapman, bo'ldi deb bir pech sahnaga chiqib ketdik. Sahna qanaq qilib, sahnada birinchi marta sevgini ijro etdik. Ikkita bolamiz bor, unda bolalar bunday muqaddas endi hali dunyoga kelmagan, yosh bizlar. Bir payt endi balkon sahnasi Romeo Juliettani ketdi, bular Romeo va Juliettani boshladik, gap nima qilib ketsak, qarang bu san'at shunaqa sehrli narsa ekanki. Unutdim arazlaganimni. Bir kun oldin gaplashmayman bo'lmasam. Umuman gaplashmayot, arazlaganman. Mashinada ham indamay kelaman, bular mashina haydaydilar. Arazlab qolganman. Yo'q, o'sha yerda boshqatdan har gal o'ynaganda yangitdan sevgini, sof muhabbatni ber Romeo Juliettani monologini o'qidik-da, o'qib bo'lib spektakl tamom bo'lib poklonga chiqqandek, esimga tushdi, voy, urushib qolgandim-u dedim. Lekin men bir pasda unutuvchanman, unaqa kek saqlab yuradigan ayol bo'lmaganman. Yo'q, baribir Lutfulaka deb ana qilib ketganman baribir. Lutfulaka, Gulchehra opa shu joyda o'sha tomoshabinlarimizning eng sevimli filmiga aylangan Bahor qaytmaydini eslasak, o'sha joyda eng betakror obrazlarni namoyon etgansiz, o'sha Muqaddam va Alimardon To'rayev. Keling, o'sha film suratga olish jarayonidagi eng sizga yoqqan jarayon qaysi bo'lgan yoki yillar o'tsa ham mazza qilib eslaydigan holatlaringizni hozir yodga olsak. Eng esdan chiqmaydigani Oyna tog'dan dugonasini to'yidan kelganda Alimardon To'rayev uyida Klara bilan bo'lgan. Endi Klarani birinchi galda, birinchi qo'yilganda Damir opam dedi-yu, bularning ustozlari televizorga.
demire poyne geldi. Bir yıldan ki hatla kop kegen, demire oynamayım ben diye. Muhabbat Abdullayeva. Anaqa teatrdagi, drama teatrdagi Muhabbat Abdullayeva. O'sha o'ynagan. Klara birinchi masala turgan. Kimga beramiz deyilgan. Bizlar o'yladi, oxiri Shams Qamardan to'xtatdi. Bizan 200 dan. Negaki Klaraga tashqi qiyofa ham sal sal go'zallik ham bor, go'zallik ham bor. O'zim topganman Klarani. O'zim topib, o'zim dahshatda qotib qolganman. Murabbos aytdiki, bo'lmaydi dedi, evlanmaydi dedi. Ben Gülçerek kalamız, repetisyon kalamız, kütkeninle ziyade boladı. Taşkı kıyafasını kıdırıp taptım. Oşu kestim şimdi. Oşu peyitte olam, şerelle. Saçlar. Cepunaka yer kıymasın, çünkü oksigen yer kıyılışlardı. İneki çoçumu usturgen ben. Çoçumu usturgen ben. Pahrıdım umarıp, sen beni kuzetken sen mi? Lütfüle de geldi. Ne beni kuzetemem? Beni yürüşüm mü? Kekkeyişim mi? Ayollarımdan dumağımdan gəpləşişim mi? Ben de mi? Yok diken mi? Xuddu, siz de var diyor hamma, siz rolizi oynadı var diyor. Gəpürür dedim. Ben senaryoya qarab, kitaplarını okup, kitabka qarab, karakterini o şeyden alıyorum ben. Lekin babla koygan sen. Ayçiler ki, urmakçıyan bu gəmbile. Hocakbar Hamidov, birinci yeri, birinci ketken de... Urmakçı böyle, pakırdım var. Birinci efirge, canlı icrada ketken de, odat bo'yicha ustozga ikkita patir, bitta bankada qayma, uzum ko'tarib borganlar, Paridan aka hovlida bo'lganlar, borib assalomu alaykum ustoz dedilar, qo'yantiga deganlar. Kalavatga narsalarni qo'yib, bu yoqqa ketganlar. Endi qaranglatib solgan ekanlar. Maqosi ustozda qatta qanaqa narsani o'ynashni bilib o'ynash kerak. Ovozni ham hamma joyga berish kerak emas. Kechasi bilan hamma telefoni borlar telefon qildi, telefoni yo'q, mashinasi borlar kelib ketdi. Ko'rdingmi o'zingni, ko'rdingmi o'zingni? Lutfullaka shov bo'lgan. Lutfullaka sizni ham Faridniki uraman dedilar-ku, men 2 yil qochyapman. Qo'y, Lutfullaka endi yaqindagina Muqaddas bilan Yigitali kelishdi. Ularning gaplariga qaraganda Yigitali umuman Muqaddasga boshqa partnyor bilan o'ynashga tursin, hozircha rollarini ham ishonmay turibdilar. Sizchi Gulchehrapani boshqa partnyorlarga ishonmay qo'ygan paytlaringiz bo'lganmi? Men o'tishganda uni o'tirmayman. Aktyormi? Aktyormi? Ayol aktrisami? Ayolni hurmat qilish kerak. Lütfullo aka, Gulchehrapa sizlar bilan suhbatlashib to'g'risi mazza qildik. Bahri tilimiz ochildi. Hamisha shunaqa samimiy inson bo'lib qolinglar. Mana bu yog'iga endi nabiralar, evaralar rohatini, kamolini ko'rish nasib etsin. Qimmatli vaqtingizdan emasdan studiyamizga tashrif buyurganligingizdan g'oyat mamnunmiz. Menimcha sizni ham baribir tomoshabinlarga aytar so'zingiz bor. Shu bahonada sizlarga katta rahmat aytgan holda muxlislarga va barchaga hammangizga ozgina tilaklarim. Umringizni so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u hasad qidirsa-da uyingizdan topmasin. Ostonangiz xatlab o'tsin. Mehr ila muhabbat sizga doim hamroh bo'lsin. Sog'liq, tinchlik, baxt omad. Omon bo'ling. Yana bir bora tashrifingiz uchun minnatdorchilik izhor etamiz va dasturimizni davom ettiramiz. Hozir navbat bu bor gap sahifasiga. Ishonamanki, sizlarga albatta qiziq bo'ladi. E'tibor bilan tomosha qilinglar. Marhamat.